Bizada Большой строй da shunaqangi yengilliklar ko'p. Man отзыв qaranglar, hamma 1000dan 1000 rozi mahsulotlarimizdan. Rosa ko'p magazinchilar qidirib kelib, topib, nima desam bo'ladi, bloklab, rosa korobkalar olib ketishyapti sotishga. И Allohga behisob shukur, kelayotgan natijalardan shunaqangi xursandmiz. Большой строй mahsulot o'zimizni milliy mahsulot, faqat российский texnologlar bilan birgalikda ishlab chiqarilgan. И narxi siz kutgan narxlar, sifati ham xuddi siz kutgandek sifat. Bizada kafel uchun, kafellarni oralarida ржавчина lar, sarg'aygan joylar bor, ketkazolmayotgan bo'lsangiz, kafel uchun maxsus spreylarimiz bor. Tualetingiz, vanna, o'sha tualet или vanna sarg'ayib qolgan joylari bo'lsa, bizani 100% удаления mizdan olib bitta qo'ysangiz, shunaqangi yemirib, четкий, yengidek qilib yaltiratib beradida. Unga ko'pchilik чудо средство deb nom qo'yib olishgan. Undan tashqari, oyna artadigan spreylarimiz, artganingizdan keyin qo'lingizda dog'i ham qolmaydi ushlasangiz. Undan tashqari, har kunga mo'ljallangan bizani For Everyday.